Hammani bir dardi bor. Ishida, oilasida, sog'ligida. Siqilmaslik kerak. Ishimiz bugun o'xshamasa, ertaga o'xshaydi, ertaga o'xshamasa, indin o'xshaydi. Umuman o'xshamasa hech narsa qilmaydi. Yani, umuman o'xshamasa nima bo'ladi? Hech narsa qilmaydi. Hamma bir xil bo'lishi kerak degan qonun yo'q. Hammani ishi birdan o'xshashi kerak degan narsa yo'q. Men nima dardim bo'lsa, hammani shunaqa dardi bo'lsin. Men ko'r bo'lsam, hamma ko'r bo'lsin. Men baxtsiz bo'lsam, butun dunyo baxtsiz bo'lsin. Nima dardim bo'lsa, hamma shu dard bilan dardlansin deya olmaymizku. To'g'ri, bu bizga to'g'ri kelmaydi, biz insoniyat qilolmaymiz. Unday deyolmaymiz. Agar unday deyotgan bo'lsak, bir kasal bor ichimizda. Hammani bir dardi bor. Ishida, oilasida, sog'ligida. Siqilmaslik kerak.